Ha, og'zingni ochib olding? Ha. Tilingizdagi shuni tashlavorsa, sezdim-da. Yomon be, oyoqlar yuraveryapti. Yomon xumor tutyapti-yu, dadam ham havasni keltirib chekyapti-da. Dada, mana shunday ko'chaga chiqib kelay bitta. Ey, nima qilasan bemahal ko'chada o'tirishaydi. Bir ota bola gaplashaylikchi. Deb tana bo'shashib ketyaptim, dada, ko'zlari shunday qorachiq tepaga chiqib ketib qolay deyaptim. Kayf qilyapsiz. Gapirma. Va sen qayerdan bilasan? Men o'qiganman kitobda. Qaysi kitobda yozgan ekan nos haqida? Botanikada yozgan u. Zamburug' bakteriyalar bo'limi. Ammo qara, cheksang tilingni sug'urib olaman bola. Yo, yo, yo. Ha, unaqa qo'shnimiz Jabbor Xonsaroy.